Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdalillah nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfusina ve seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hâdiye leh. Ve eşhedü en la ilâhe illallah vahdehu la şerîke leh. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد. بقرة سورة 228 آيات. أستعيذ بالله. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم وتلاق قلنوچ خاتنلر özlerini 3 kuru kütediler. Kuru köpçülük alimlerinin fikrine göre hayız. Bazılar tuhur deydi. وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ Ayollar üçün halal bu meydi. Allah Ta'ala ularının rahimleri de, yani balatura digan yerleri de, yaratgan nesanı yaşırışlıkları. Eğer ular Allah'ke ve ahri künge, ahiret künüge iman keltiredigan bulsalar. Ve bu talaqlingen ayollarının erleri, eğer islohni iroda qilsalar, yaxshilikni xohlayap turgan bo'lsa, mana shu narsada iddada ayollarni qaytib olishlikka haqliroqdir. Va ayollar uchun, ularning foydasi uchun, ularning zimmasida bo'lgan narsaning ma'ruf bilan misli bordir. Va erkaklar uchun ayollarga nisbatan bir daraja bor. Yani erkeklerinin derecesi ayollardan bir derece baland. Ve Allah azizdir, hakimdir. Suyutiyeti yaptılar. Vel mutallakatu yatarabbasne ey liyentezirne bi enfusihinne. Talak kılınıcı hatunlar tarabbus kıladılar. Yani kütediler uzlarını. Bi enfusihinne anin nikahi. Yani nikahlenmezden. Nikahtan uzak bulup kütediler. Talaq qilingandan keyin darro erga tegmaydi. Kutadi qancha salasati quru 3 quru. Tamdimin hina taloqi. Shu talaq qilingan vaqtdan boshlanadi bu narsa. Qachon talaq qilingan bo'lsa shu vaqtdan hisoblanadi. Jam'u qorin. Quru qorunning jamidir. Bi fathil qof. Qofning fathasi bilan qorundir. Wa huwa tuhru awil haydu. Qorun degani tuhurdur, poklik yoki hayzdur, qon. Qavlani ikkita qavl bor bu yerda, ikkita fatvo bor, ikkita tafsir bor. Va hadza fil madhuli bihinna. Bu madhul bihinna bo'lgan ayollar to'g'risidadir. Ya'ni nikohlanib jimo qilingan ayollar to'g'risidagi hukm shu. Amma g'ayruhunna fala iddata alayhinna. Ammo boshqalar esa boshqalariga iddat yo'q. Ya'ni bir ayol bilan xotin uylandi, nikohlandi, lekin bir bo'lgani yo'q, birla bo'lishgani yo'q. Nikohlandi, shunda masalan yo janjal boshlandi, to'polon boshlandi, biri mashriqqa, birisi mag'ribga qochdi. Keyin ajrashmoqchi bo'lishdi, eri taloq qildimi? Idda shart emas unga. Liqawlihi ta'ala, chunki Alloh taolo aytayaptiki, "Fama lakum alayhinna min iddatin." Shu jimo qilinmagan, duxul qilinmagan ayollarga sizlarga hech qanday iddat kerak emas deyapti Alloh taolo. Va fi g'oyril ayisati. Va yana bu hukm, yana 3 hayz kutsin deganimiz umidsizlikka tushmagan ayol to'g'risida. Umidsizlikka tushgan bo'lsa, yana kimni umidsizlikka tushgan? O'tgan oyatda aytdim. Masalan 60 ga, 70 ga, 80 ga borgan ayol. Muayyen kılmayapız. Kanın 60, 70, 80, 90, 100 diyapız. Çünkü ayollarda tabiyeti yakarak özgürlerdi. Bazı ayollar var, 50'den keyin hayız kemiği kaladı. Hayız görmedi. Bazılar var, 60'den keyin kemiydi.
Ba'zilar 70'ten keyin, ba'zilar 80'dan keyin. Shuning uchun ulamolar muayyan bir zaman qo'ymaydilar. Aytmaydilar ki 60 yosh demaydi. Qarang, umidsizlikka tushgan, hayzdan umidi kesilgan ayol deydi. Va sog'ira va yosh qizlarning holati ham boshqa. Ya'ni balog'at yetmagan qizlar, unga 3 hayz deya olmaysiz, hayz ko'rmaydi-ku ular. Fa iddatuhunna 3 ashhurin. Ya'ni umidsizlikka tushgan yosh katta ayollar va balog'at yetmagan yosh qizlar agar taloq qilingan bo'lsa, ularning iddasi 3 oydir. 3 oy. Wal hawamil fa iddatuhunna an yadana hamlahunna kama fi surati at-taloq. Taloq surasida kelgandek, homilador xotinlarning iddasi esa homilasini qo'yishliklaridir, tug'ishligidir. Masalan, bir xotin homila bo'ldi, 2 oylik balası bor qornida. Eri taloq qildi uni. Farzandini tuqqanida iddasi bitadi. O'sha 7 oydan keyin. Agar 9 oyda tuqsa, 7 oydan keyin farzandini tuqqan vaqtida keyin iddasi bitadi. Bo'lmasa bu xotin iddada hisoblanadi. Wal ima'u fa iddatuhunna qur'ani bi sunnati. Cho'rilar esa kanizak bo'lgan ayollar, ularning iddasi 2 hayzdir sunnat bilan, sunnatga ko'ra. Ya'ni oyatning zohiri val mutallaqat taloq qilinuvchi xotinlar deyapti, hur bo'lsin, qul bo'lsin, hammasini o'zining ichiga oladi-yu, lekin sunnat xoslayapti. Payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar. Cho'rining iddasi 2 hayz deganlar. وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَنْ يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ مِنَ الْوَلَدِ وَالْحَيْضِ. Va ayollarga halol bo'lmaydi Alloh taolo ularning rahmlarida yaratgan narsani yashirishligi. Yaratgan narsa nima? Bola. Masalan, bir xotin homila bo'lgan, eriga aytmayapti, ichimga aytmayapti. Bu joiz emas bu. Yoki hayz kelibdi ekan, aytmayapti. Bu joiz emas bu. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Agar Allohga va oxirat kuniga iymon keltiradigan bo'lsa, ayollar iymoni bo'lsa, yashirmasin buni. Ya'ni Allohdan qo'rqsin. Va bu'ulatuhunna azvajuhunna. Ayollarning erlari ahaqqu biroddihinna. Haqliroqdir u ayollarni qaytib nikohiga olishlikka. Bi murojaatihinna. Mana nikohiga qaytib olishlikka haqliroqdir. Valav ubinna fi zalika ay fi zamani tarabbusi in aradu islaha. Agar o'sha kutayotgan vaqtda shu taloq qilingan bo'lsa. Lekin shart shuki inarodu islahan baynahuma, o'rtalarida er-xotin o'rtalarida islohni iroda qilsa, yaxshilikni xohlasa. Ya'ni li'idroril mar'a, ayolga zarar bo'lmasligi uchun isloh qilishlik maqsadida bo'lsa, ya'ni ayolga zarar qilish niyatda bo'lmasin. Chunki ba'zi kishilar ayolini qaytib oladi zarar berishligi uchun, zulm qilishligi uchun. Wa huwa tahridun ala qasdihi. Bu oyat, ya'ni agar yaxshilikni xohlasalar degani, yaxshilikni qasd qilishlikka targ'ib bo'layapti. Alloh taolo aytayaptiki, ya'ni ayolga yaxshi muomala qilishlik niyatida qaytinglar deyapti. La shartun li jawazir raj'ati. Er xotiniga qaytishligining joizligini sharti emas bu. Ya'ni farz degani emas bu. Va hada fi taloqi raj'i, bu raj'i taloqdadir. Taloq 2 xil bo'ladi, yuqorida aytganimizdek. Bir raj'i bo'ladi, taloq qilganidan keyin yana qaytib olishingiz mumkin. Yangi nikoh qilmasdan. Ikkinchisi bo'yin taloq. Bo'yin taloq bo'lsa, unda qaytishlikka haqingiz yo'q, nikohsiz. Boshqatdan nikoh qilasiz. Keyin qaytsiz bo'ladi. Albatta, yangi nikoh qilganingizda ayol kishining rizosi bo'lishi kerak. Nikohga ehtiyoj bo'lmasa, ayol kishining rizosi shart emas. Va haqqu la tafdilun fihi. La tafdila fihi. Ahaqqu degani haqliroqdir degani, bunda ismi tafzillik ma'nosi yo'q. Eng haqli kishi shudir degan gap kelib chiqmaydi. Izla haqqa li g'ayrihi min nikohihina fil iddati. Chunki ayollar iddadaligida boshqa odamlar unga uylanishlikka hech qanday haqqi yo'q. Iddada o'tirgan xotinga sovchi jo'natishlik joiz emas. Yoki seni olaman deishlik joiz emas, durust emas. Keyingi oyatlarda keladi bu. Ammo qog'ozga o'rab aytsa bo'ladi. Ishora qilib aytsa bo'ladi. Ya'ni boshqaga tegib ketmasin deb ishora qilib aytsa bo'ladi.
Masalan, aytadiki, qani edi sizga o'xshagan bir ayolim bo'lsa, desa, agar tushunadigan ayol bo'lsa, tushunadi. Tushunishni xolasa albatta. Shuni qog'ozga o'rab aytsa bo'ladi, lekin ochiqchasiga, ya'ni men sizni olaman deishligi joiz emas. Menga tegasizmi deishligi joiz emas. Iddasi bitgandan keyin bo'ladi bu narsa. Walahunna alal azwaji mislul ladzi lahum alayhinna. Ayollar uchun, ayollarning foydasi uchun erkaklarning zimmasida, ayollarning zimmasida bo'lgan erkaklarga bo'ladigan manfaatga o'xshagan haqlar bordir. Minal huquqi mana huquqlar, haqlar bordir. Bil ma'rufi ma'ruf bilan, go'zallik bilan, shar'an min husnil ishrati, ya'ni shariatda shariatga ko'ra go'zal bir muomala qilishlik kerak. Masalan, muosharani go'zal bo'lishligi bilan er ayoliga yaxshi muomala qilsin, go'zal muomala qilsin, qo'pol muomala qilmasin va tarkil idrori va zarar bermasin va nahvi zalik va shunga o'xshagan ayolning haqlari bor. Valir rijali alayhinna darajatun va erkaklar uchun ham ayollarga nisbatan bir daraja bor, ya'ni ayollardan bir darajalari balanddir. Fazilatun fil haqqi, ya'ni haqda erkaklarning fazilati bor, darajalari bir baland, bir daraja ustun. Min vujubi ta'atihinna, ya'ni ayollar erkaklariga itoat qilishligi vojibdir. Lahum lima saquhu min al-mahri wal-infaqi, chunki erkaklar ayollarning nafaqasini beryapti, butun ta'minotini beryapti va mahrini bergan. Ya'ni aslida erkak kishi ayolga xizmat qilyapti. Shuning uchun ayol kishi itoat qilsin, itoatsizlik qilmasin. Wallohu azizun fi mulkihi, Alloh taolo o'zining mulkida azizdir, g'olibdir. Hakimun fi maddabbarahu li xalqihi, maxluqlari uchun tadbir qilgan ishlarda hikmatlidir. Bu oyatning yuqoridagi oyatlarga munosabati ma'lum. Taloq masalalari, oilaviy masalalarni zikr qilyapti Alloh taolo. Qarang, Alloh taolo oilaviy masalalariga, er-xotin masalasiga qanchalik ahamiyat beryapti. Demak, har bitta inson o'zining oilasiga ahamiyat bersin, o'zini atrofidagi insonlarning oilasiga ahamiyat bersin. Olimlar, rahbarlar, jamiyatlar, hukumatlar oilalarga ahamiyat bersin, oilalarni himoya qilishlikka harakat qilsin, ikki taraflama, ham ayol tarafidan ham erkak tarafidan. Chunki Alloh taolo bunchalik katta ahamiyat beryapti. Sababi nuzuli to'g'risida ba'zi rivoyatlar keladiki, taloq qilingan ayollar qancha kutishlik kerak. Abu Davud, Bayhaqiy va boshqa muhaddislar rivoyat qilgan hadisda Asma binti Yaziddan rivoyat qilinadi, Ansoriya sahobiyadir. Aytadiki, men Rasulullohning zamonida taloq qilindim, eri meni taloq qildi deydi. Va u vaqtlarda taloq qilingan xotinning iddasi to'g'risida muayyan hukm yo'q edi. Ya'ni oyatdan, hadisdan sabit bo'lgan masala yo'q edi. Keyin payg'ambarimiz alayhisolamdan borib so'radim. Shunda mana shu oyat nozil bo'ldi. Val mutallaqot yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Taloq qilingan xotinlar o'zlarini 3 hayz kutadilar degan oyat shunda nozil bo'ldi, deyaptilar. Qarang, islomdan oldin buni hukm yo'q edi albatta. Yo'qolib ketgan edi. O'tgan payg'ambarlar albatta har narsani mukammal tushuntirgan, keyinchalik yo'qolib ketgan edi. Tarabbus intizor degani, kutmoq degani. O'zlarini 3 oygacha kutsin, 3 hayz kutsin. 3 hayz. Quru tafsirida ixtiloflar bor. Hanafiylar, Malikiylar va Hanbaliylar aytadiki, qurudan maqsad hayzdir. Shofiylar aytadiki, qurudan maqsad tuhurdir deydi. Poklik deydi. Qarang, endi biz hayzdan poklikni masalasini bilishlikka muhtojmiz. Nima ular? Hayz, yuqorida aytganimizdek, balog'atga yetgan ayolning kasal bo'lmagan holatda hayzi muddatining ichida rahmidan kelgan qon hayz deyiladi. Ya'ni rahmdan, bachadondan bola paydo bo'ladigan yerdan kelgan qon hayz deyiladi. Lekin bundan boshqalari hayz emas. Istihoza ular, uzunlik qon. Masalan, balog'atga yetmagan qizni ko'rgan qoni yoki mayuslik yoshidan keyin bir kampir qon ko'rsa, istihoza deyiladi, uzr qoni deyiladi. Yoki balog'atga yetgan ayol qon ko'ryapti-yu, hayz muddatida emas, u ham istihoza. Yoki
hayz zamonlariga to'g'ri kelyapti-yu, lekin bachadondan kelmayapti. Yo'ldan kelyapti. Bachadondan keyingi yo'llardan kelyapti. Masalan, biror tomir yorilgan, qon kelyapti. Bular istihoza bular, hayz emas bular. Bu narsani yaxshi bilishlik kerak. Bu hayzdir. Boshqa qondan istihozadir. Nifosdan tashqarisi. Nifos ayol kishi bola tuqqan vaqtida keladigan qon. Bu ham hayz hukmida. Qonlar demak 3 xil bo'ldi. Hayz, istihoza, nifos bo'ldi. Hayz bilan nifosning masalasi bitta. Istihoza esa uzr qoni, ya'ni pok ayolning hukmidadir. Ya'ni bir ayolning qo'li qonasa, qo'li masalan kesilib qonaganda qanday hukm bo'lsa, u ham shunday hukmdir. Hech qanday ibodatdan, jimodan man qilmaydi. Endi poklik esa qonsiz holatda ham 2 xil bo'ladi. Biri haqiqiy pokizalikdir. Namoz o'qisa bo'laveradi, jimo qilsa bo'laveradi. Ikkinchisi shunday bir poklikki, bu hayzli hukmidagi poklik. Bu qanday bo'ladi? Hayz muddatida hayzli o'rtasida keladi. Bir ayol 4 kun hayz ko'radi. 4 kun qon keldi, bu hayzdir. Keyin 5-6 kuni qon ko'rmaydi, 7 kuni ham ko'rmaydi. Qani 3 kun qon ko'rmadi. Poklik 8 kuni yana qon ko'rdi. O'rtada ko'rgan 3 kun hayzli hukmida bo'ladi. Bunday vaqtda qon kelmayapti, pokka o'xshaydi-yu, lekin namoz o'qishligi joiz emas, roza tutishligi joiz emas, tavof qila olmaydi, eri bilan jimo qila olmaydi, Qur'on o'qiy olmaydi. Qarang, tuhur, poklik 2 xil bo'lyapti. Biri hayzli o'rtasidagi ham poklik, u hayzli hukmida. Ikkinchisi esa hayzli muddati bitgandan keyin keladigan poklik. Hanafilarga ko'ra haqiqiy poklik, hayz hisoblanmaydigan poklikning eng oz muddati 15 kundir. Eng oz 15 kun. Demek ki bir ayol qon ko'rdi, 8 kun qon ko'rdi, qoni to'xtadimi? 15 kungacha hayz ko'rmaydi endi u. 15 kundan oldin hayz qon ko'rsa istihozadir. Hanafilarga ko'ra. 15 kundan keyin qon ko'radi u, hayz bo'ladi. Eng oz 15 kun deyilyapti, ko'pini chegarasi yo'q. Ya'ni bir ayol bir umr pok bo'lishi mumkin, bir umr hayz ko'rmasligi mumkin. Ammo bu kasallikdir. Bu ayol farzand ko'rmaydi. Hayz ko'rmagan ayol farzand ko'rmaydi. Mana tuhur bilan hayzni bildik. Endi salasata quru, 3 quru deganda ba'zilar qor unni hayz deb tafsir qiladi, mana jumhurda tafsiri. Ba'zilar esa tuhur deb tafsir qiladi. Sahobalarning ko'pchiligi ham hayz deb tafsir qilganlar. Shuning uchun Hanafilar hayz deydilar. Shofiylar poklik deyishadi. Endi ikkala mazhabga ko'ra masalalar nihoyatda o'zgaradi. Hanafilarga ko'ra bir ayol taloq qilinganda albatta pok holatda taloq qilinishlik kerak. Hayz holatda, nifos holatda taloq qilishlik joiz emas. Gunohkor bo'ladi. Hayzi nifosi to'xtagandan keyin pok holatida taloq qilinadi. Taloq qilishda o'zini yo'llari bor, ahkomlari bor. Xolaganidek taloq qilolmaydi. Shariatni ko'rsatmasiga ko'ra taloq qilishlik kerak. Chunki taloq ibodatdir. Nikoh ibodat bo'lganidek. Ayoli pok bo'lgan holatda taloq qilsin. Agar hayz holatda taloq qilib olgan bo'lsa, yarashishlik kerak. Yarashsin, pok bo'lgandan keyin kiyo xolasa taloq qiladi, olasa taloq qilmaydi. Xullas, mana pok holatda taloq qildimi? Bu poklik bitib hayz boshlanadi. Hanafilar aytadiki, mana hayz boshlandi, bitta hayz. Hayz bitadi, poklik keladi, yana bitta hayz keladi. Yana poklik keladi, yana bitta hayz keladi. Keyin bu hayz bitib poklik kelganida shu hayz bitdimi, idda bitdi. Qarang. Shu 3-chi hayz bitdimi, ayol kishining iddasi bitdi. Endi unga sovchi kelsa bo'laveradi, boshqa eriga tegsa bo'laveradi. Shofiy mazhabiga ko'ra esa ular poklikka qarab hisob qilganligi uchun birinchi poklikni hisoblamaydi. Birinchi poklik taloq tushgan poklik, uni hisoblamaydilar. Hayzni hisoblamaydi. Chunki hayz quruni ular hayz demaydi-ku. Shuning uchun taloq qilingan xotin taloq qilingandagi pokligi o'tdi, keyin hayz o'tdi-da, keyin tuhur keladi, undan hisoblashadi. Keyin yana bitta hayz keladi, keyin tuhur keladi. Undan keyin yana bitta hayz keladi, keyin tuhur keladi. U poklik bitgandan keyin hayz kelsa, hayz kelgan kuni xotinning iddasi bitgan bo'ladi.
keyin boshqa yerga tegishi mumkin. Mana Shofiy mazhabiga ko'ra ayollarning iddasi ko'proq bo'lyapti, uzunroq bo'lyapti. Hanafiy mazhabiga ko'ra esa qisqaroq bo'lyapti. Bu endi masalan bir hayzdan bir tuhurni eng ozi qancha bo'lishi mumkin? Muxtalif 15 gün poklik dedik. 10 gün masalan hayz desak 25 gün. Har bittasi 25 gün. 3 ga ko'paytirsangiz 75 gün. Ayollarning tabiatiga qarab o'zgaradi. Ba'zi ayollar masalan har oyda bir marta hayz ko'radi, ba'zilar 2 oyda bir marta hayz ko'radi. Har xil holatlar bor. Shuning uchun kun e'tibordan, oy e'tibordan aytilmaydi. Hayz e'tibordan aytiladi. Ana shariat oyga bog'lamayapti buni. Hayz ko'radigan ayollarda hayzga bog'liq. Hanafilarga ko'ra ayol kishi iddasi bitta erga tegsa bo'laveradi, ama u vaqtda Shofiylarga ko'ra tegalmaydi erga. Shuning uchun ulamolar aytadiki, o'sha mazhablarni yaxshi o'rganishlik kerak, masallarni yaxshi o'rganishlik kerak. Va ahkomlarni olganda nafsingizga qarab tanlamang. Qaysinisi nafsingizga yoqsa, shuni undan bundan qilib mazhabdan olmang. Yaxshilab o'rganing ahkomlarni, hukmlarni o'rganing. Masalan, bir odam 4-chi xotinini taloq qildi. Boshqa qabr ayolga uylanmoqchi. Hanafi mazhabiga ko'ra 4-chi xotini taloq qilingan xotinining 3-chi hayzi bitdimi, uylansa bo'laveradi. Chunki u nikohidan chiqdi uni. Iddasi bitishdan oldin uylanolmaydi boshqasiga, chunki uylansa 5-chi bo'lib qoladi. Qattiq gunohkor bo'ladi. 5ta uylangan bo'ladi bir nikohda. Ya'ni 5ta ayolni jamlagan bo'ladi. Bu joiz emas, lekin 3-chi hayzi bitgan kuni boshqa ayolga uylansa bo'ladi, endi u 4-chi hisoblanadi. Chunki haligina iddasi bitib, u 4-chilikdan chiqdi. Ammo Shofiy mazhabiga ko'ra joiz emas, chunki iddasi bitgani yo'q. Hayz bitgan bilan bitmaydi u. Hayzdan keyin tuhur kelish kerak, poklik kerak deydi. Joiz emas deydi. Qarang, bu halol harom masalasi bular. Katta ixtiloflarga sabab bo'ladigan masala. Shuning uchun tekshirishlik kerak. Bizda masalan ba'zi kishilar bitta ikkita masalada Hanafilardan xafa bo'lgan, shu bitta ikkita masalada men Hanafi mazhabiga amal qilmayman. Men Shofiy bo'laman yoki Hanbali bo'laman deydi. Mayli Shofiy bo'lsang, mayli Hanbali bo'lsang, mayli, ammo haqiqiy Shofiy bo'lganda ikkita masalada Shofiy, lekin bu masalalarni birortasida Shofiy mazhabini bilmaydi. Shofiyman deyaveradi. Qarang, bu o'ziga ham zarar. Johillik, ahmoqlik, yolg'onchilik, soxtakorlik. Shofiy bo'lsa boshdan oxirigacha Shofiy bo'lsin. Faqatgina bitta ikkita masalalarda, namozi masalasida Shofiy bo'lgan, qolgan masalalarda bilmaydi Shofiy mazhabini yoki Hanbali mazhabini bilmaydi. Bu joiz emas, bu jaholat bu. O'rgansin hammasini mukammal holatda. Yuqorida aytganimizdek, qarang, bu hayzga bog'liq bo'lganligi uchun hayz ko'radigan odamlarga tegishlidir bu masala. Lekin hayz ko'rmaydigan xotinlarning hukmi boshqa. Hayz yo'q-ku ularda. Mana Taloq surasi 4-chi oyatda Alloh taolay aytibdiki: "Vallai ya'isna minal mahidi min nisaikum in irtabdun fa'iddatuhunna salasata ashhur." Hayzdan umidi kesilgan ayollar, ayollaringiz ichidan agar shubhaga tushadigan bo'lsalaringiz, ularning iddasi 3 oydir deyilyapti. 3 oy. Balog'at yetmagan qiz, masalan, erga berdi. Aytaylikki, 8 yoshdagi, 9 yoshdagi qizni erga berdi. Keyin ko'p o'tmasdan ajrashdi bular. Qiz hali hayz ko'rgani yo'q. Uning iddasi 3 oy bo'ladi. Yoki 70 ga kirgan kampir, chola kampir urushib qolishdi. Kelisholmadi, gap talashib qolishdi. Keyin kampirda ham achchig'i kelib qoldi, itoat qilmadi eriga. Cholam g'azab qilib, keyin taloq qildi uni. U kampir hayz ko'rmaganligi uchun 3 oy idda o'tiradi. 3 oydan keyin xolasi boshqa erga tegsa bo'laveradi. Albatta, erga tekkani yaxshi. Chunki uylanishlik sunnatdir. Ulamolar aytadiki, hayotingdan bir kun qolgan bo'lsa ham uylangan holatda ketgin deydi. Ulamolar aytadi, Alloh huzuriga uylanmagan holatda borishdan uyalamiz deydi. Uylanishlik sunnat, butun payg'ambarlarning sunnati. Shuning uchun endi hozirgi vaqtda ba'zilar "men uylanmayman" deyapti. Kofirlardan kelgan narsa bu.
kafirlerden örgeniş yaptı. Nime güylenme yaptı, erkekler güylenme yaptı ki, yani hatın bosa bir dünya balanı satıp alamam. Özüm gözüm teri yolcu satıp alamam. Dedi, hatından korkup, teşvişiden korkup, onge üy gerek, haracatı gerek. Dedi, üylenmeydi. Bazı hatınlar erge teyme yaptı, nimege? Erge teysem, ergeyi taat kılışım gerek. Dip üylenme yaptı. Bu fikirler hemen kafirlerden kigen fikirler. Caizmez. Şeriat dedi ki, üylensin. Ergeyem, ayalem, yalnız yürümesin. Nikahli halette yaşasın. Şimdi haligi cima kılınmegen ayarlar doğrusu deyse, nikah bulduyu, ular bir araya gelişelmedi. Cima kılışelmedi. Ahzab suresi 49. ayette Allah Teala dedi ki, ثُمَّ تَلَّقْتُمُهُنَّ مِنْ قَبْلِ اَنْ تَمَسُوهُنَّ Sizler ayarlarge tekişten aldın, ayarlarge kol tekişten aldın, eğer ularda talak kısalarız diyet. Yani cima kılıştan aldın talak kısalarız. فَمَا لَكُمْ عَلَيْهِنَّ مِنْ عِدَّةٍ تَعْتَدُّونَهَا Sizler senediyen idde ayarlarda zimmesine düşmeydi diyet. Demek idde cima kılıngan ayarlarge bulurken. Şimdi hamile hatınlar ularının iddesi farzandını körüşlük bilen dedik. Talak suresi de 5. ayette Allah Teala dedi ki ve ulatul ahmali ecelhunna en yadana hamlehunna. Hamileler hatınlar ularının müddeti hamilesini koyuşlukidir diyetti. Mene şu delillere göre mene meselelerinin tefsilatları birbirinden acilip çıkıyordu. Yani bulandı biz nime gelip ayakalı yapıyoruz? Hemen mutallaka bular. Talakkılıngan ayarlar. Lekin biz okuyabdırgen ayetteki talakkılıngan ayarlının meselesi hayizge bağlanganlık için bu ayarlar çıkıp gitti bular. Çünkü bularda hayiz meselesi yok. Demek ki Hanefilerden Şafilerde ortasında hamileler hatınının körgen kanı torusunda ihtilab var. Hanefiler dedi ki hamileler hatın kan körse o hayizmez, istihazadır dedi. Çünkü hayiz borçluğu için rahimden geliş gerek. Hamileler hatının rahimi meşgul. Ayol kişinin rahimi açık buladı. Hamile bu yönden ki rahim berkiledi. Şunun için ayol kişi ferzen tutkan vakti de balabilen birgelikte su çıkardı. O şey ferzen türgeyede su toplanı yaptı. Eğer rahim açık olsa su toplanmıyordu ki o. Doğru mu? Bir ilişte ağzını açıp görseniz su toplanadı mı? Toplanmıyordu. Demek rahimde ağzı berk böyle yaptı. Kegen kan rahimden meseken. Demek ki yoldan keliyordu bu kanlar. Şunun için istihazadır bu. Hamileler hatınlık yürüyen kanı namazdan menkımıydı, cimadan menkımıydı. Paktır bu ayol deyişedi. Lekin Şafii'yle dedi ki biz müddetige karayımız deydi. Hayat buluşu mümkün deydi. Mene bu ayetler Hanefilerde sözünü doğruluğunu kürseti yaptı. Allah Teala deyipti ki, hamileden hatınlarının iddiası ferzantını körüşlüğüdür deyipti. Demek, hamileden hatınlar hayiz görgenlerde meselesinden çıkıp gitti. Hani? Allah çıkar yaptı onu. Ve ulamalarımızdan hem Allah razı olsun ki, hani bu nazik meselelerde o şey zamanda yetişken. Hazırki vakte her hıl mesela tıbbi alet, asbab üskünler var. Körüyat mesela İnsanda erkek bulsun, ayol bulsun, içindeki bütün haletlerini körüşü yaptı. Kanlarını perçelere geçe körüşü yaptı. Tekşirişi yaptı. Hazırki vakitte hamileler hatından kigen kanını hayiz ya ki istihaza diştik asan. O zamanda, Ebu Hanifelerde zamanı da açtık, asan nesemez bu. Yani o şey zamanda açtı, hazırki geçe hemen tasdik kılıçlık mecburiyette kalı yaptı. Hemen yaptı ki doğru şu diye yaptı. Demek ki Kur'an-ı Hadis'e suyengenle gücün. İlim kemçe rivardansa rivardansın hiç kim ulardı yalancıya çıkaralmıyordu. Demek ki Kur'an-ı Hadis bizge en mükemmel ilimle dövgeti yaptı. Bu mesela o zamanda kaytten bile deyin. O zamanda onun aparatları yok. Ayalde içki haletlerine kaytten bile deyin insanlar. Ama Kur'an-ı Hadis'e suyanıp nihayette dakik karegenle gücün, tahkik kılgenle gücün en doğru kulaslarına gelişi yaptı. Kuru'un nin müfredi kar'un dedik. Asıl lügatdagi ma'nosi vaqt degani. Vaqt. Shuning uchun hayzda ham o'zini bir ma'lum vaqti bor, tuhurda ham ma'lum vaqti bor. Shuning uchun arablar Qur'onni
Ba'zan hayzga, ba'zan tuhurga ishlatishaveradi. Bu kalimaning mushtarakligida ixtilof yo'q. Hanafilar ham aytadiki, ba'zan hayz, ba'zan tuhur degan ma'noda keladi deydi. Shofiylar ham aytadi-yu, lekin bu oyatda qaysi ma'noda kelyapti deganda ixtiloflar bor. Jumhur mana bu yerda hayz deydi. Va ularniki to'g'ri. Tafsilotlari fiqh kitoblarida va hadis kitoblarida zikr qilindi. Tafsilga shu qadar yetadi bu masalada. Yatarabbasna bu xabaridir suratda, lekin ma'noda inshoiyadir. Ya'ni kutadilar degani kutsinlar degani. Alloh taolo aytayaptiki, taloq qilingan ayollar o'zlarini 3 hayz kutsin deyapti, amr qilyapti. Shuning uchun bu vojibdir, farzdir. Kimiki muxolifat qilsa qattiq gunohkor bo'ladi. Cho'rilardagi aytganimizdek 2 hayz bo'ladi. Cho'rini eri xoh qul bo'lsin, xoh hur bo'lsin, taloq qilsa 2 hayzdan keyin iddasi bitadi. Wala yahillu lahunna yaktumna ma khalaqallohu fi arhamihinna. Ayollar Alloh taolo ularning rahimlarida, bachadonlarida yaratgan narsani yashirishliklari ularga halol bo'lmaydi, haromdir. Alloh taolo qarin ikki tarafni ham himoya qilyapti. Ayolni ham himoya qilyapti, erkakni ham himoya qilyapti. Bu masalalar aslida ko'pincha ayollarni himoya qilib vorid bo'lyapti. Chunki islomdan oldin ayollar qattiq xorlanar edi. Ayollarda hech qanday haqqi, huquqi yo'q edi. Bizning zamonimizda bo'lganidek. Hozir Amerika, Yevropa ayollarning haqqi, huquqini himoya qilamiz deyapti-yu, lekin ayollarni rasvo qilyapti ular. Ayollarni xorlashyapti. Bizning zamonimizda ham eng xorlangan tabaqa ayollar tabaqasidir. Lekin islom bo'lgan vaqtda, islom bo'lgan diyorlarda eng aziz, eng muhtarama tabaqa ayollar bo'ladi. Lekin mana bu yerda oyati bu parchasida esa Alloh taolo erkaklarni himoya qilyapti. Ba'zi ayollar yashirishligi mumkin. Masalan, homilasini yashiradi, eriga aytmaydi, homilaligini aytmaydi. Yoki ba'zilar hayz ko'rganligini aytmaydi. Masalan, iddasi bitganligini aytmaydi yoki oldindan bitti deydi. Ya'ni bu masalalarda yashirishlik joiz emas. La yahillu, halol bo'lmaydi deyapti. Haromdir deyapti. Rahimlarda yaratilgan narsa mana farzand yoki hayz. Qarang, yana Hanafilarning qavli to'g'ri chiqyaptiki, demak hayz rahimda bo'lar ekan, rahimdan kelar ekan. Qarang, farzand ham rahimda paydo bo'ladi. Forschasiga bachadon, o'zbekchasiga bola turadigan yer degani. Nima bo'lsa to'g'risini aytsin ayol kishi. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, agar u ayollar Allohga iymon keltirgan bo'lsalar va oxirgi kunga, qiyomat kuniga iymon keltirgan bo'lsa. Demak, qaysi bir ayol shu homilasi bor yoki yo'qligini, yoki hayz ko'rdi, ko'rmadi, pok bo'ldi, bo'lmadi, shu masalani yashirsa, bu ayollar fosiqadir. Chunki Alloh taolo shart qilyapti, agar Allohga iymon keltirgan bo'lsalar deyapti. Bu ayollar munofiqadir, qattiq gunohkor bo'ladi. Endi nima uchun Alloh taolo bu masalada ayollarga qattiq gapiryapti? Chunki nozik masala bu, buni ayol kishi bilmasa tashqaridagi odam qaytdan biladi. Xususan o'tgan zamonlarda ayol kishi aytmasa hech kim bilmas edi buni. Hozirgi zamonda tibbiyot rivojlandi. Ayol kishi yashirsa olib borasiz, asbob uskunalardan ko'rib tekshiriladi, bu xotin homila yoki homila emas, yoki hayz ko'rgan, hayz ko'rmagan. Buni hozir aytsa bo'ladi. Lekin keragi yo'q bu narsalarda. Ayol kishi Allohdan qo'rqib to'g'risini gapirsin. Nima keragi bor, uni sudrab doktorga olib bor, tekshirsin. Abu yolg'on ekan yo to'g'ri ekan deyishdi, keragi yo'q. Haqni gapirsin. Haqni yashirmasin. Mana shunday qilib Alloh taolo mana erkaklarni himoya qildi. Ikki taraf ham bir-biriga zulm qilmaslik kerak. Va bu'ulatuhunna haqqu biraddihinna fi zalika. Va o'sha iddadaligida ayollarning erlari, o'zlarining erlari ularni qaytib olishlikka haqliroqdir. Taloq ikki xil bo'ladi dedik. Raj'iy taloq, bo'yin taloq. Raj'iy taloq qilgan bo'lsangiz, nikoh qilmasdan qaytib olsangiz bo'laveradi. Agar 3 taloq bo'lmagan bo'lsa. 3-chi marta taloq qilgan bo'lsangiz, unda qaytishni yo'li yo'q, imkoni yo'q. Har kim o'zini yo'liga. Birlashalmaysiz, bir bo'la olmaysiz. Nikoh bo'lmaydi endi o'rtaga. Hech kim yarashtira olmaydi sizni. Ammo bir taloq qilingan bo'lsa, raj'iy taloq bo'lsa, nikoh qilmasdan yarashsa bo'ladi. Yo, ikkita taloq qilindi, raj'iy taloq bo'lsa yarashsa bo'ladi. Bu masalani ham bilish kerak. Ko'pchilik avom o'ylaydiki, taloq qildim, ish bitdi deb o'ylaydi. Unday emas. As-sunnatga muvofiq taloq bitta taloq bo'ladi. Bir inson xotinini talloq tuki, seni bir taloq qildim deydi.
Bas. Shu bilan idda masalasi boshlanadi. Keyin pushaymon bo'lsa ikki taraf unda qaytsa bo'laradi keyin. Rajiy taloqda nikoh qilmasdan keladi-da xotin kechirasan. Shayton vasvasa qildi, men taloq qilib qo'ydim. Endi afsuslanyapman, xato qilibman ekan. O'rtada farzandlarimiz ham bor yoki bo'ladi. Ke yarashaylik. Bundan keyin endi aqlli insonlar bo'lamiz. Deyishadi. Agar rajiy taloq bo'lsa ayol yo'q, dishga haqqi yo'q. Ayol aytadiki, o'zing bilasan deydi. Er qaytib nikohiga olsa bo'laveradi. Yana qaytsa bo'laveradi. Nikoh shart emas. Shuni aytayapti Alloh taolo fi zalika deyapti. Iddani ichida qaytib olsa yaxshiroq deyapti Alloh taolo. Erlar olsin, qaytib olsin deyapti. Ahaqqu haqliroq degani, qarang Alloh taolo yarashlikka targ'ib beryapti. Yarashganingiz afzal deyapti. Chunki er xotin o'rtasida bir-biriga siri ochildi. Bir-biriga butun sirlari ochildi. Endi ular ajrab ketmasin. Ajrab ketadigan bo'lsa, ayol kishini siri yana boshqasiga ochilishiga to'g'ri keladi. Erga tegmasa sunnatga xilof, gunohkor bo'ladi, tegish kerak. Shuning uchun Islom aytayaptiki, yarashinglar deyapti. Yarashganlaringiz yaxshi deyapti. Agar boyin taloq qilingan bo'lsa, iddasida yana qaytgani yaxshi-yu, ammo xotin rozi bo'lsa endi. Xotin izn bersa, rozi bo'lsa, boshqatdan ikkita shohid olib kelinadi, boshqatdan mahr gaplashiladi va nikoh qilinadi yangidan. Yarashib ketishaveradi. Agar 3 taloq bo'lgan bo'lmasa. Yana bir muhim masala bor. 3 taloq qilingan rajiy taloq qilingan bo'lsa-yu, 3 taloq qilinmagan, rajiy taloq bo'lgan qaytish imkoni bor. Lekin idda bitti. 3 hayz bitgandan keyin er aytdiki, "Ke yarashaylik" desa, unda xotinga ya'ni o'ylab ko'rishlik haqqi beriladi. Endi erkak idda bitgandan keyin xotinni iznisiz qaytalmaydi. Xotinni izni bo'lishlik kerak. Xotin rozi bo'lsa boshqatdan nikoh qilinadi. Demak, rajiy taloqda idda bitishdan oldin qaytsin. Idda bitgandan keyin to'g'ridan-to'g'ri qaytalmaydi, boshqatdan nikoh qilish kerak. Bu ham muhim masala. Shuning uchun fiqhiy kitoblarda o'qidilaringiz, bu yerda ko'p masalalar bor. Bir odam aytsa-ki, xotiniga "Men senga qaytdim" desa yoki qaytdim degandan keyin xotin aytsa-ki, "Iddam bitgan edi, endi qaytishingni foydasi yo'q" desa, er aytsa-ki, "Men bir hafta oldin ham aytdim senga" desa, u aytmagan eding desa, janjal bo'lsa qoziga borsa, bunday far'iy masalalar ko'p juda. Muhim masala bular. Bu'ulatun, ya'ni ba'lunning jami. Ba'lun er degani. Ba'lun aslida lug'atdagi ma'nosi robbun degani. Egasi degani. Qarang. Alloh taolo va azvajuhunna desa bular edi. Xotinlarning erlari haqliroq tursa bo'lar edi, lekin bu'ulatun kalimasini ishlatyapti bu yerda. Qarang, egasi degan ma'noda. Xotinlarning egasi bo'lgan o'zini eri qaytishligi yaxshiroq tur deyapti, haqliroq tur deyapti. Haqiqatan har taraflama erkak ayolining egasi hisoblanadi. Qarang, egasi. Egasi degani ayolni tarbiya qilishlik kerak. Ayolni ta'lim tarbiya bersin va nafaqasiga qarasin. Butun kamchiliklarni to'g'rilasin. Ayol kishini muhtoj holatga tashab qo'ymasin. Diniy va dunyoviy sohalarda muhtoj holatga tashab qo'ymasin. Qiyin holatga tashab qo'ymasin. Ega bo'lishlik shunday bo'ladi. Agar ayolning egasi bo'lsa shunday bo'lasiz. Va ayol kishini uzoq safarlarga yolg'iz jo'natmasin. Xatarli yerlarga yolg'iz jo'natmasin. Egasimisiz? Uni egasi bo'lingda siz. Ko'chaga tashab qo'ymang. O'z holatiga tashab qo'ymang uni. Majbur holatlar, xatarli holatlarga tashab qo'ymang, joiz emas. Chunki siz uning egasisiz. Ayol kishi sizning qo'lingizda omonat, Allohning omonati. Agar bu omonatga xiyonat qiladigan bo'lsangiz, Allohga xiyonat qilgan bo'lasiz. Qarang, nihoyatda muhim masalalar bular. Ehtiyot bo'lishlik kerak. Va yana bu yerda boshqa masalaga ishora qilyaptiki Alloh taolo. Xotin kishi iddadami? Iddadaligida eriga itoat qiladi. Hali nikoh, tamom, taloq tushdi. Ammo er-xotinlik masalasi bitgani yo'q. Idda zamonida xotin erini uyida o'tirishlik kerak. Eri o'zini uyidan bir xonani ajratib beradi. Alohida bir xonani ajratib beradi, butun sharoitlarni qilib beradi, ayol kishi shu yerda iddasini tashqariga chiqmaydi. Bizda hozir insonlar johil bo'lganligi uchun shariatdan xabari yo'q, nima qilishyapti? Xotinni taloq qilsa haydab oladi, tez chiqib ket, yo'qol ko'zimga ko'rinma. Haydab oladi. Qattiq gunohkor bo'ladi bu er. Qattiq gunohkor bo'ladi. Yoki er aytsa-ki, shariat seni o'tirishligingga buyurgan, o'tirgin desa, ayol o'tirmasa, ayol qattiq gunohkor bo'ladi.
shariatda qo'ygan qonuni bu. O'tursin. U ayolni iddadagi ayolning oziq-ovqatini er beradi, kiyim-kechagini er beradi. Uyini masraflarini, xarajatlarini hammasini er berishlik kerak. Va endi bitta uyda yashaganlar uchun er yaxshi muomala qilishlik kerak. Va uyga kelyap turganda to'g'ri kirib ketmasin. Eshikni taqillatib, yo'talib kirsin. Chunki taloq qilingan-ku. Bir tarafdan ular er-xotin, bir tarafdan begona. Va ayol kishi ham iddadaligida yashanib yursin. Qarang, shariatning qonunlari bular. Nimaga bu qonunlarni qo'yib shariat er-xotinni yaqinlashtiryapti bir-biriga? Insonda shunday bir tabiati bor. Bir narsaga yaqin bo'lsa, ya'ni aytadiki, oldingdan oqqan suvning qadri yo'q deydi-ku. Nikohingizdagi xotiningizning qadrini bilmaysiz. Ammo masalan bir odam ikkinchi uylanasanmi, bir ayol topdi desa, unga qiziqasiz qancha, qancha qadr qiymat berasiz. Lekin o'zingiz nikohingizdagi xotiningizga uncha qadr qiymat bermaysiz. Shuning uchun aytadiki, oldingdan oqqan suvning qadri yo'q deydi. Shuning uchun shariat nima deyapti? O'zingizning uyingizga kiryapsan, yo'talib kirgin, deyaptiki, qarang, sal uzoqlashyapsizmi? Ayolingiz sizdan uzoqlashganligini his qilyapsiz. Shunda muhabbati ziyoda bo'ladi keyin. Ey, bu xotin qo'ldan chiqyapti, ketyapti. Keyin bir umr ko'rishalmaydigan bo'lib qolishimiz mumkin. O'tgan hayotimiz go'zal o'tdi. Kamchiligini har tarafda ham bor. U ham inson, biz ham inson. Deysiz. Va shariat ayol kishiga yashanishlikni buyuryapti. Erini yomon ko'rsa ham yashanishligi lozim. Yaxshi liboslarni kiyishlik kerak. Va eri bilan muomala qilganda chiroyli muomala qilsin. Shirin gapirsin, eram unga shirin gapirsin. Qarang, Alloh xohlayaptiki, yarashsin bular, deyapti. Yarashlik uchun bitta taloq qilsin, deyapti. Imkoni bo'lsin deb. Shuning uchun bu'ulatuhunna, ayollarning erlari deganda bu'ulatun kalimasini aytdiki, egasi degan ma'noda. Erkaklar ayollarni ko'zini qanchalik himoya qilsa, shunchalik himoya qilishlik kerak. Ko'zingizdan ko'ra ayolingizni ko'proq himoya qilishligingiz kerak. Nomus deyiladi-ku, nomus. Ayoli sizi nomusizdir. Sizi dini, sizi obro'yingizdir. Uni himoya qiling uni. Ko'chaga tashab qo'ymang. Xotin siziki bo'lsin. Hammaniki bo'lmasin u. Ko'pchilik biz zamonda erkaklar hayronsiz, bu xotin kimiki? Ma'lum emas. Yuribdi ko'chalarda. Bir qarasangiz mashriqqa, bir qarasangiz mag'ribga ketyapti. Hech qanday egasi yo'q. Joiz emas bu, durust emas. Ha, bir majbur holatlar bo'lib qoladi, u boshqa masala. Qo'lingizdan kelmaydigan masalalar boshqa masalalar. Bu kamdan kam ba'zan bo'ladigan narsa. Bo'lmasam har qanday holatda xotiningizga ega bo'lishlikka harakat qiling. Ega ekanligingizni va ayolingiz sizning qo'lingizda omonat ekanligini esdan chiqarmang. Alloh taolo aytayaptiki, qaytishlikka targ'ib berib, qaytinglar deb, in arodi islaha. Lekin islohni xohlasa, deyapti. Agar zarar berishlik niyatda bo'lsa joiz emas, harom. Jahiliyatda Islomdan oldin insonlar nima qilardi? Xotinni taloq qiladi, iddasi bitib turganda yarashadi. Keyin xotin yarashaylik deydi. Shu bilan nikoh yana boshlanib ketaveradi. Yarashlikda jimo shart emas. Faqat yarashaylik desa bo'ldi. Er yarashlikni niyat qildi va xotini izhor qildi, bas. Ya'ni nikoh davom etib ketaveradi. Qarang, Alloh taolo oson qilyapti. Shart qilmayapti, bir jimo qilgan bo'lsin yoki odamlar to'plasin, guvoh bo'lsin, falon bo'lsin demayapti. Yarashdi yo'lini keng qilyapti Alloh taolo. Jahil insonlar, zolim insonlar nima qilardi? Yarashardi-yu, jimo qilmasdi, bormasdi xotin oldiga. Qaramaydi ham. Nafaqasini ham bermaydi. Xotin kishi uydan ketib yubor edisa, buni xotini eri hisoblanadi. Chiqalmaydi tashqariga. Hamma uni ma'lumot qiladi, nimaga eringga isyon qilyapsan deb. Chiqmaydi desa, er qaramayapti unga. Xarajatini bermayapti, nafaqasini bermayapti va uyga ham kelmaydi, holidan xabar olmaydi. Zulm qilishligi uchun shunday qilishardi. Ancha yashitda yana taloq qiladi. Yana iddasi bitib turganda yana qayta oladi. Qasdan aytadi, men bir umr seni shunday qilib azob beraman deyardi. Islomdan oldin shunday edi. Qarang, ayollarning hech qanday haqqi huquqi yo'q edi. Eng xorlangan tabaqa ayollar tabaqasi edi. Islom ana himoya qilyapti. Agar erkaklar, erlar islohni iroda qilsa, yaxshilik qilmoqchi bo'lsa qaytsin. Zulm qiladigan bo'lsa qaytmasin, Allohning g'azabiga qoladi, Allohning la'natiga qoladi. Jahannamga o'tin bo'ladi. Dunyo oxiratda xorlaydi Alloh taolo. Qani er-xotinda o'rtasidagi muomalaga aralashyapti. Demak, islomiy mamlakatda qozilarga, mahkamalarga ayollar borib turib, eridan shikoyat qilishlikka haqqi bor. Eri nafaqasini bermayapti turgan bo'lsa. Fiqh kitoblarda batafsil o'qidilaringiz.
qoziga borib shikoyat qilgandan keyin qozi bu xotinning nafaqasini muayyan qilib rasmiy shaklda chiqarib beradi. Agar er berolmasa, erni narsasini sotib beradi. Yoki erni otiga qarz olib, ayoliga nafaqa beriladi. Qarang, islom bu darajada himoya qiladi. Agar er xotiniga zulm qilyapti turgan bo'lsa, xotin borib qoziga shikoyat qiladi, qozi uni masalalarga aralashib, erni nasihat qiladi. Agar nasihat qilmasa, unda darra bilan uradi, uni jazo beradi, qamaydi. Zulm qilishlikka haqqi yo'q. Ammo qani hozir musulmonlarda hayotda bu masalalar yo'q-ku? Biz musulmonmiz, biz falonmiz, pustonmiz, taqvodormiz, biz hanafiymiz, biz sarafiymiz deydi, ammo yo'q. Islom yo'q. Islom shu bitta ikkita narsada xolos. Oila masalalarida islom yo'q. Amal qilishmaydi. Erkaklar ham amal qilmayapti, xotinlariga o'rgatmagani uchun xotinlar ham amal qilmayapti. Har kim xohlaganda yashab yuribdi. Zulm qilishlik joiz emas. Walahunna mislul lazi alayhinna bil ma'ruf. Qarang, yaxshilikni xohlaylar degandan keyin, qaytinglar degandan keyin xotinlarning haqqini Alloh taolay aytyapti. Walahunna ayollar uchun, ularning foydasi uchun mislul lazi alayhinna. Ularning zimmasidagi haqlardek haqlar bordir. Ayol kishi eriga qanday bir go'zal muomala qilishligi vojib bo'lsa, er ham ayoliga shunday go'zal muomala qilishligi vojibdir. Bil ma'ruf qarang, ma'ruf bilan. Shariatga muvofiq. O'tgan oyatlarda aytdik-ku, qarang payg'ambarimiz alayhisalom Oyisha onamizdan taom yeyapti. Oyisha onamiz bir go'shtni tishlaganida qayerdan tishlagan bo'lsa, rasululloh shu yerdan tishlayaptilar. Bir suv idishida suv ichyaptilar yoki sut ichyaptilar. Oyisha onamiz qayerdan ichgan bo'lsa, rasululloh shu yerdan ichyaptilar. Va mana bu darajada bir muhabbat, mana bu darajadagi go'zal bir hayot. Payg'ambarimiz alayhisalom Oyisha onamizdan 2 marta musobaqa o'ynaganlar. Yugurish musobaqasi. Bir marta payg'ambarimiz yutgan, bir marta Oyisha onamiz yutgan. Qarang, demak, siz ham ayolingizni hech kim yo'qligiga olib borib bir musobaqa qiling. Sunnat bu. Agar qolib ketsangiz, trenovka qiling keyin. Keyingi oy yana chiqasizlar-da, keyin o'tib keting. Va qolib ketganingizni yashirib yurmang, aytavering. Mana payg'ambarimiz Oyisha onamizdan qolib ketdi, yashirilmayapti bu narsa. Nimaga yashiryapsiz? Bizda ayollarning fazilati yashiriladi, faqat erkak maqtanaveradi. Xususan mehmon kelsa, erkaklar sher bo'lib qoladi bizda. Boshqa vaqt xotiniga yalinib yashaydi. Mehmon kelib qolsa, xotin, choy deb ke, tez bo'l deyapman. Hali ham pishmadi ovqat, deb baqiraveradi. Mehmonni oldida o'zini ko'rsatib. Joiz emas bu narsalar. Jaholat harom. Xotinim aytadi, mehmon kelsin, ko'rsataman senga. Ayollarning zimmasida qanday haq bo'lsa, erkaklarning zimmasida ham shunday haq bor. Bir-biriga nihoyatda go'zal muomala qilsin, shirin muomala qilsin. Hurmat qiling. Mana ko'chada begona ayollarga qanday shirin muomala qilyapsiz? Qancha hurmat qilyapsiz? Ayolingizga nima zulm qilyapsiz? Nima unga qo'pollik qilyapsiz? Ko'chadagi ayollarga yaxshi muomala qilyapti degan bo'lsangiz, ko'rasizki, o'zicha dindor odamlar, aqlli insonlar, masalan, avtobusga chiqdimi, bir ayol chiqib qolsa, darrov turib joy beradi unga, ayol kishiga. Nimaga? Aqllilikda bu, taqvodorlik, odoblilik. Ammo o'zini oilasida bo'lsa, hamma ishni xotiniga qildiradi. O'tinni ham o'zingga olib qo'yolmaysanmi? Ko'mirni o'zing atki, hamma ish shunga qildiradi. Sigirni o'zing soq, tagini ham tozalab qo'yaver, hamma ishni xotinga qildiradi. O'zi kino ko'rish kerak, film ko'rish kerak. Qurtlar vodiysini. Yo hincha kinolarni ko'rish kerak. Hincha kinolarni ko'rib yig'lab o'tirish kerak bu er. Xotin kishi ham ishni qilishlik kerak. Shu boshqa ayollarga qancha shirin muomala qilyapti turgan bo'lsangiz, qancha go'zal muomala qilyapti turgan, ehtiyot qilyapti turgan bo'lsangiz, ayolingizga undan ko'ra ko'proq muomala qilishingiz kerak. Ayolingizga haqqi ko'p. Ayolingiz ota-onasini tark qildi, aka-ukalarini tark qildi, vatanini tark qildi, sizning oldingizga keldi. Sizni qoshingizga qarab o'tiribdi. Yaxshi gapirsangiz xursand bo'ladi, yomon gapirsangiz xafa bo'ladi. Uni saodati ham, uni baxti ham, badbaxtligi ham sizga bog'liq. Sizga o'zini mana dinini, dunyosini hammasini topshirdi. Buni haqqi ko'p. Siz dunyodagi eng shirin gaplarni ayolingizga gapirishingiz kerak. Eng shirin muomalani ayolingizga qilishingiz kerak. Endi qaytdan chiqyapti bular desiz, walahunna mislul lazi alayhinna. Ayollarning zimmasidagi qanday huquqlar bo'lsa, erkaklarga nisbatan, erkaklarda ham ayollarga nisbatan shunday haqlar bor. Ayoli sizga shirin gapirishni xohlaysizmi, siz ham shirin gapiring. Taomingizni shirin qilishini xohlaysizmi? Siz ham unga shirin taomlar bering. Libosingiz har doim yuvilgan va tekis dazmollangan bo'lishini xohlaysizmi? Ayolingizning ham liboslari shunday bo'lsin.
nimaga ayolingizga ko'rimsiz liboslarni berasiz? Eng arzon liboslarni topib kelasiz unga. Eng ko'rimsiz. Unday emas. Sizniki qanday yaxshi bo'lsa, uniki ham shunday yaxshi bo'lsin. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar, ayollar to'g'risida Allohdan qo'rqinglar. Ular sizlarni qo'llaringizda omonatdir. Yegan narsangizdan yediring, ichgan narsangizdan ichiring, kiygan narsangizdan kiydiring. Qanday imkoniyatingiz bo'lsa, shunga qarab muomala qilishingiz kerak. Boy bo'lsangiz, boylik muomalasini qiling, kambag'al bo'lsangiz, kambag'allik muomalasini qiling. Va ayollarning erdi oldidagi vazifalari esa erni iznisiz uydan chiqmaslik. Erni iznisiz uydan chiqmasin. Qaysi bir ayol erdi iznisiz uydan chiqadigan bo'lsa, mal'un bo'ladi. Uyiga qaytguniga qadar butun koinot, butun daraxtlar, butun toshlar unga la'nat aytadi. La'nat bo'lsin senga deydi. Farishtalar la'nat aytadi. Erini xafa qilmasin. Agar bir xotin kechasi erini xafa qiladigan bo'lsa, agar eriga aziyat bersa bir xotin, erta bilangacha butun farishtalar unga la'nat aytadi. Erini xafa qilgan xotinni ibodatlari qabul qilinmaydi. Ammo erini qanday xafa qilishlik? Ya'ni shariatga xilof holatda xafa qilsa. Lekin er xotinni hijob o'ragandan xafa bo'lsa, xafa bo'lib o'lsin. Namoz o'qiganligi uchun xafa bo'lsa, xafa bo'lib yorilsin. Agar hidoyatni qabul qilmasa, qancha xafa bo'lsa bo'laversin. Ayolga ikkita savob bo'ladi unda. Allohga itoat qilganligi va johil zolim erdi zulmiga, aziyatiga sabr qilganligi. Ikkita savob bo'ladi. Va yana xotin erini uyiga, qarang, erini uyiga. Eriningizni siz hech kim kirgizmaydi. Ammo siz ichkiyov bo'lgan bo'lsangiz, xotinni uyda o'tirgan bo'lsangiz, unda man qilishga haqqingiz yo'q. Sizning uyingiz emas-ku. Qanday qilib man qilasiz? Ammo sizning uyingiz bo'lsa, yo sotib olgan uyingiz yoki ijaraga olgan uyingiz sizniki, unda xolaganingizni man qilasiz. Ya'ni xotiningizni dadasini ham man qilishga haqqingiz bor. Dadang kirmasin meni uyimga, onang kirmasin, akang, opa-singillaring kirmasin deyishga haqqingiz bor. Agar ular fitna qilyapti turgan bo'lsa, oilani buzyapti turgan bo'lsa, man qilishga haqqingiz bor. Ayol kishi kirgizolmaydi. Shu darvozadan ko'rishadi yoki ko'chada ko'rishadi, qaytaradi. Uyiga kirgizdimi, Allohning la'natiga qoladi. Qarang, bular hammasi haq bular. Ammo gaplashlikdan man qilmaysiz. Dadam bilan gaplashma deyolmaysiz. Gaplashadi. Ko'rishma deyolmaysiz. Derazadan birini ko'rsa, darvozadan birini ko'rsa, ko'chada ko'rsa bo'ladi. Uyingizga kirgizmaysiz. Kirgizmadingizmi, kirgizmaydi ayol kishi. Va u qarindoshlari ham xafa bo'lmasin. Ammo siz zulm qilgan holatda, kibr qilgan holatda qilmang albatta buni. Mana bunday haqlar bor. Va valir rijali alayhinna daraja. Erkaklar uchun ayollarning ustida bir daraja bor. Erkaklar ayollardan ustun, afzal deyiladi-yu, nihoyatda darajalari baland emas. Bir daraja xolos. Jam maqtanish olmasin erkaklar ham. Darajatun deyapti Alloh taolo. Bir daraja baland xolos. Xuddi 1000 daraja balandlik maqtanishadi. Bizning darajalarimiz baland deb. Lekin bu daraja qanday berilyapti? Erkakka berilyapti, lir rijal. Rijallarga berilyapti. Ammo bizning zamonda soxta erkaklar ko'paygan. Ularda darajasi yo'q. Ularda darakasi bor. Daraja degani yuqoriga ketadigan narsa, daraka pastga ketadigan narsa. Ular ayollardan past hisoblanadi ular. Ular Allohning g'azabiga qolgan insonlar. Qanday masalan, xotinini ishlatib o'zi uyda o'tiribdi. Va maqtanadiki, men uy ishlarini qilishni yaxshi ko'raman deydi. Ovqat pishirishni yaxshi ko'raman deydi. Chunki dadam oshpaz bo'lgan deydi. Bizi ota kasbimizni maqtanadi. Bunda erkaklar xor erkaklar bular. Ayolini ishlatmasin, ayoli uyda o'tursin, o'zi ishlasin, ayolini muhtoj qilmasin, begonalar oldiga chiqarmasin. Ko'cha-ko'ylarda hammani ko'ziga ko'rinib xor bo'lishiga sababchi bo'lmasin. Ayolini butun ta'minotini qilib bersin, shunda uni bir darajasi bor. Shunda uni martabasi baland bo'ladi. Chunki Niso surasida Alloh taolo darajani shunga bog'laydi. Nafaqa berganligi uchun deydi. Xizmatini qilganligi uchun darajasi baland. Ayolning xizmatini qilyapti. Butun ishni erkak qilyapti. Uyda butun hojatlari, farzandi butun hojatlari, ayolning butun hojatlarini erkak qilyapti. Shuning uchun darajasi baland. Va yana erkaklardan payg'ambarlar chiqqanligi uchun va erkaklardan xalifa bo'lganligi uchun ular darajasi baland. Ammo xalifa bo'lalmasa, diniy vazifasini bajarmasa, ibodat qilmasa, o erkaklar jahannamga o'tin bo'ladigan erkaklar. Ularning fazilati yo'q.
ayollar erkaklarga itoat qilishlik kerak shariatga muvofiq bo'lgan narsalarda. Shariatga xilof bo'lgan narsalarda itoat qilmaydi. Vallohu azizun hakim, Alloh taol azizdir, g'olibdir, hakimdir, hikmatlidir. Ya'ni shu nikoh va taloq masalalarida ham Alloh taol g'olib, hammasiga kuchi yetadi va hikmatli zotdir va keng tafsir qilsangiz butun masalalarda ham Alloh taol g'olibdir va hikmatli zotdir. Shuning uchun Allohdan qo'rqishlik kerak. Hech kim bu masalalarda beparvolik qilmasin. Qarang, bu masalalar bizning zamonimizda tark qilingan, unutilgan, eng g'aflatda qolingan masalalar. Lekin Alloh taolo bu masalaning orqasidan azizun deyapti. Aziz sifatini zikr qilyapti. Men g'olibman deyapti. Mendan qo'rqinglar deyapti. Qattiq jazo beraman deyapti Alloh taolo. Boshingizga juda qattiq balolar, musibatlar keladi. Ayolga zulm qilmang va ayollar ham erlariga zulm qilmasin. Allah subhanahu va taolo butun ummatga bu oyat hadislarga muvofiq go'zal bir hayot, go'zal oila nasib qilsin. Butun ummatga bu oyat hadislarga muvofiq go'zal bir hayot